Bitta kasal kelgan edi, terim ichida bitta narsa g'imillab yurgandek bo'ladi. Ko'proq gijjana belgisi bo'ladi, oq dog'lar. Ko'rganmiz bolalarda bunday oq dog'lar bor. Men bozorda yurganimda mana shu bolalarning yuziga qarayman-da, nimaga oq dog' paydo bo'ladi? Chunki A vitamini o'z boshlanadi, o'shaning uchun oq dog' paydo bo'ladi. Hamma har xil davolaydi. Men o'zimning metodim bor. Asosiy hamma problema ichidan kelib chiqyapti-da. Ichida ko'p kasallikni sababchisi ham ichik bo'ladi. Chunki mana masalan o'sha qurt ichiga tushdi deylik, ichidan keyin qon oqimiga tushib qolsa, qon oqimidan keyin u bosh miyaga boradi, o'pkaga kiradi, yuragiga kiradi, terini ichiga kiradi. O bitta kasal kelgan edi, terim ichida bitta narsa g'imillab yurgandek bo'ladi. O'sha qurt ko'zi ichiga kirib qolishi mumkin, ayollar organiga kirib qolishi mumkin. Bunaqa narsalar juda ko'p bo'lgan, biz ko'p davolaganmiz bunaqa narsalarni. Men 5-bolnitsada ishlayotganda esimda bor, karlikvetsepin degani bor. Ichini o'rab oladi-da, polностью истощение berib bo'ladi. Qusib kelgan, bir hafta umuman ovqat yemagan. O'shandan keyin uni operatsiya olib, o'shani olib tashlashgan edi. Bu ko'pchilik ichak qurtiga ahamiyat bermaydi-yu, lekin u даже mana bu rak kishechniklarga ham o'shani ham olib kelish mumkin. Yo bo'lmasa, mana masalan o'sha anaqa yuragiga kirib qolsa, mana shunday yurakni ichiga shunday to'la bo'lishadi, uni chuchvarani olgandek qilib olib tashladi operatsiya paytida. Qattiq og'riqlar bo'ladi-yu. O'sha ko'pchilik infarkt deb anaqa qiladi-yu, o'sha infarkt klinikasini beradi bu narsa. Bir xilada o'pkasiga kirib qolsa, unda pnevmoniya kartinasini beradi. Yosh bolada miyasiga kirib qolsa, shaytonlashlar bo'ladi-yu, o'shalarga ham olib keladi bu.